Bahor nafasi ufurib turgan mana shunday farahbaxsh kunlarda yurtimizda Navroz shukuhi kezib yuribdi. Har kuning Navroz bo'lsin, jonajon O'zbekistonim degan bosh g'oya asosidagi bayram tadbirlarida esa qadriyatlarimiz, urf-odat va an'analarimiz bor bo'y basti bilan namoyon bo'lmoqda. Ko'klam munosabati bilan Andijon Davlat Universitetida tashkil etilgan talabalar festivali ko'tarinki ruh va bahoriy kayfiyatda o'tdi. Oliygohning 2-talabalar turar joyida professor o'qituvchilar, ishchi xodimlar va talabalar mavsum taomlari shohi bo'lmish sumalak tayyorlashdi. Sumalak pishirish shunchaki bir taom tayyorlash jarayoni emas. Yoshu keksa yig'ilib, bir kechayu bir kunduz davomida o'yin-kulgu qilishi, turli qo'shiqlarni aytishi, xalq o'yinlarini o'ynashi demakdir. Bu galgi sayil ham ana shunday an'analarga boy o'tdi. Ayniqsa, professor o'qituvchilar va talabalar o'zlari tayyorlagan she'r qo'shiqlari bilan tadbirga o'zgacha fayz bag'ishladi. Tadbir doirasida pazandalik, rassomlik mahorati, osh pishirish tanlovlari ham tashkil etildi. Shu kuni talaba yigitlar o'rtasida fakultetlar aro arqon tortish musobaqasi tashkil etilgan bo'lsa, qizlar qiyiq tortish borasida kuch sinashdi.